Hammaga salom do'stlar, siz Usta Uz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugungi video roligimizda mavzuyimiz bo'ladi elektrika sohasi bo'yicha. Elektrika sohasi bilasizlar, qurilish sohasining eng nozik ishlaridan, nima uchun eng nozik ishlardan sababi yong'inlarning kelib chiqishiga sabab aynan 80% holatlarda elektrikaga bog'liq bo'ladi. Bu nima sabab bo'lishi mumkin? Elektrikani noto'g'ri montaj qilinishi. Elektrikadan foydalanishda ehtiyotsizliklar sababi 15% holatlarda uyda egasi boshqa anjomlardan noto'g'ri foydalanishda qolgan 80% elektrika bilan bog'liq yong'inlar hammasi. Bularga yo'l qo'ymaslik uchun bugungi videoroligimizda sizlarga maslahatlar berib boramiz. Ko'rsanglar bu uy qurmoqchi bo'lganlar uchun ham foydali bo'ladi, yo'lmas ustalar uchun ham foydali bo'ladi. Sababi qurilish sohasida santexnika bo'ladimi, elektrika bo'ladimi, g'ish urish, suvoq qilish, tom yopish, bular hammasi bir-biriga uzviy bog'liq. Qaysidir bittasini noto'g'ri qilsa, ikkinchisiga bu xalal beradi. Shuning uchun buni quruvchilarda hammasi bilib qo'ysa foydadan xoli bo'lmaydi. Teng bo'lsa elektrik energiyasi haqida, elektrika sohasi haqida har bir quruvchi o'zini fikriga, o'zini bilimiga ega bo'lishi kerak. Bugungi videoroligimiz mavzusi elektrik sohasi haqida. Xo'p, qani do'stlar, boshladik bo'lmasam bugungi mavzuyimiz elektrika sohasi bo'lsa, bu o'ylaymanki, xudo xolosa juda ko'pchiligingizlarga foydali bo'ladi bilib qo'ysanglar. Hozir do'stlar, mana shu joyimizda, shu obyektimizda 2 manta elektrika demontaj bo'ldi. Birinchisini biz bu yerda nurdan ko'tarib uyga ketganimizda bu yerda obyektning egasi o'zi elektrik chaqirib, arzonga montaj qildirgan. Lekin u montaj to'g'risi bu hech qanaqa talablarga javob bermaganligi sababli men boshqa elektrik shu yerda o'zidan boshqa elektrik chaqirib qaytadan montaj qildirdim. Уже bu oldingi elektrik bu yerda 2 etajli polni montajini pasti 300 dollarga qilib ketgan edi. Hozir biz Qozog'istondamiz. Oldingi videolarimizni ko'rgan odamlar biladi. Qozog'istondagi obyektlarda qilayotgan ishlarimizni ko'rsatyapmiz. 300 dollar montaj qilib ketgan, u 300 dollar havoga uchib ketdi. Kamiga ko'p kabel devorni ichida qolib ketdi, keraksiz kabellar. Chunki u kabellarni foydalansa bo'ladi, lekin dalneshim uf kabellar og'ir nagruzkani ko'tara olmaydi. U kabel devorni ichidagi kabel yaroqsiz bo'lsa, holati kelsa u hech nima emas, lekin bu yerda qo'ygan apparaturalar kuyishi ehtimoli juda yuqori. Shuning uchun u kabellar uzdirib tashlab boshqa kabellar torttirdik bu yerga. Xullas, dvaynoy rasxod bo'ldi bitta gap bilan aytganda do'stlar. Shuning uchun sizlar dvaynoy rasxod bo'lmasligi uchun birinchi bo'lib qiladigan ishinglar bir elektrik o'zingizlar tanishinglar bo'lsa chaqiringlar. Agar o'zingizlar tanishinglar bo'lmasa, boshqa usta bo'lsa, uni qiladigan ishlari qayerda nima ish qilgan shuni iloji boricha bilinglar. Yo bo'lmasa ustani tilini usta tushunadi, biror bir boshqa sohada usta bo'lsa ham chaqirib turib elektrik usta bilan gaplashayotganda, dagovor qilayotganda oldinglarda turib o'zini fikrlarini, misol quruvchilik sohasini g'ish uradigani bormi, addilikka qiladigani bormi, ozgina bo'lsa ham elektrika sohasidan xabardor bo'lish kerak. Shuning uchun shu ustani chaqirib olsanglar sizlarga ancha-mincha elektrik bilan kelishishlarda ancha yordam beradi sizlarga. Hozir men buni ikkinchi kelgan elektrikni o'zim ustida turib hammasini proverka qilib oldim do'stlar. Addelni spotga lampochka tushirdik, kabel tashladik. Uzr, ozgina xatoga achliklar bo'layotgan bo'lsa, addelni mana spotga kabel, kabellarga e'tibor bersanglar do'stlar, hammasini kabelni kanal bilan tashladik. Sababi bu patolog yopilib ketadi, siz ham uyingizda yopilib ketadi patolog. Ichida kabelni o'zi qolsa, bu to'g'risi agar nagruzka tushgan holatlarda bo'lsa yo bo'lmasa kabelning korobkalari bor, raspildelni korobkalari bor. U yerda nagruzka tushadi yo bo'lmasa to'kdi, har xil o'ynashlari bor. Shu holatlarda kabel ichida, kabelda yo bo'lmasa zavodskiy slabiy joylari bo'lishi mumkin. Shu yerda yong'in chiqsa, qizisa, yonsa kabelni kanal o'zi erib, qisib uni o'chiradi. Bu yerda yozibdimikin kabel kanalimiz.
Yok ekan dostlar ilacı var mı ana? Bunu özü köpçülük görürken bazarlarda satadı özümüzde. Şundan polni patoloji de kopya ettiğin kabillerde hamasını şunları izlese kaldırdık. Yine anneme. Yine böyle bu işiyle gerek dostlar. Asosan üyde, asosan en köp enerji sarfı ediyen narsalar bu. Xaladenlik bo'lishi mumkin, yo bo'lmasa gaz plitalari bo'lishi mumkin, duxovkalar bo'lishi mumkin. Bularga iloji boricha do'stlar, yo bitta spetsialni qalinroq kabel olib keltiringlar, yo bo'lmasa har bittasiga addenli kabel olib keltiringlar. Sababi ayrim bir odamlar bor, yo bo'lmasa elektriklar bor. Kabel ekonom bo'lsin deb turib, bitta komnataga bitta kabel olib keladi, unda hamma narsaga tortib qo'yadi. Bu bo'lmaydi. Hozir mana do'stlar, tepada ko'rib turgan shu tochkalarda bittasi ventilyatsiya, bittasi konditsionerdik. Konditsioner u ham o'ta ko'p to'kib ishlaydigan narsa, shuning uchun unga addelni korobka qildirdik. Kabel torttirib mana bu lüsturalarga addelni bitta kabel, spotlarga addelni kabel, pastdagi plisos ishlatish mumkin yo bo'lmasa boshqa rozetkalarga bularga addelni kabel torttirdik. Shtobi buni misol oz 100 ming so'm emas, 150 ming so'm rasxod qiling, misol общий стоимостьdan misol 10 millionlik kabel oladigan bo'lsangiz bitta uyingizga 12 millionlik kabel oling yo bo'lmasa hiç kança fark kımaydı. Az yine mesela bitti iki de toçkaya en güçlü usillinli toçkalarga addelini kabel taşlatın. Bu sizge fayda beradi. Kabel kanalı hem şu. Şuna kadar dostlar. İşte bu hazır gibi aviyette egesi görüşe duvayına rasut kalmasılığı üçün. Yani bu yerden görürken bu şeyle har bir spotga yo bo'lmasa hozir bu yerda sahnamiz bo'ladi. Sahnaning ustiga svet yo bo'lmasa tutun beradigan svet muzikalar bor. Shularga har bittasiga addendan kabel tashatdik. U yerda pastda razvedkalarimiz bor. Razvedkalarga ularga ham muzikali apparaturalar turadi. Men o'sha muzikantlar bilan gaplashgandim, bir ikkita instrument ulardiki yaxshi to'kiydigan instrumentlar ekan. Ularga ham iloji boricha addendan kabel tushirib qo'ydik. Bu yerda lüstralarimiz kulchatirib, bular spotniki. Hammasi ofshi bordda atrofida yonadigan har bittasi addeni kulchatir bilan yonadi. Bu narsalarda iloji boricha shu obyektda yurgan usta elektrikka maslahat berishga, chunki uyga kelgan elektrik qayerda nima qo'yishini hech o'zi bilmaydi, yo uydagi aytish kerak, yo bo'lmasa elektrikni maslahati kerak, chunki har bir joyda misol men ish qilaman, elektrik chaqirib ofshi ish obyomini, front robotani ko'rsatamiz. Keyin shunga elektrik o'zini maslahatini beradi. Elektrik bilan xullas o'zaro elektrik misol biladi, qayerga qanaqa kabelni, qalinlik, yuqqalikni ishlatishdi, qayerga nechta tochka tushirishdi, qayerga qanday avtomatni qo'yishini, qanday yuqori quvvat ushlaydigan avtomat yo bo'lmasa qayerga slabit, misol shunaqa avtomatlar bor. Yong'in chiqish xavfi yo bo'lmasa kabelga nagruzka tushish xavfiga qarab turib avtomat tanlanadi. Buni elektrlar juda yaxshi biladi. Shunga qarab elektrikni ham maslahat sizga iloji boricha kerak bo'ladi do'stlar. Shtobi buna qilib ikki marta mandaj qilmasligi uchun o'zaro maslahatlashib, "Ha, menga bo'laveradi, ha, menga bo'laveradi" desangiz, u ishi uzoqqa bormaydi. Chunki qancha pul sarflab imoratni ko'taryapsiz, aytadi-yu 40 gacha degan 41 ga ham chidash kerak. Chunki kabellar misol do'stlar normalni pul turadi. Shuning uchun ko'pchilik alyuminiy ishlataman dedi. Alyuminiy sizlarga tavsiya qilmaymiz. Alyuminiy misol ko'p elektrikni tavsiya qilmaydi. Ha, bo'laveradi degan elektriklar ham bor. Endi ularni o'ziga nima desam bo'ladi. Sharoitiga bog'liqda, misol uydagisini sharoitini o'ylab turib bo'laveradi deyish ham mumkin, lekin u aslida uncha yaxshi emas. Hozir menimcha alyuminiylarda asosan yo'g'onlarini ishlatadi, stalbalarga yo'qsa podzemno liniyalar tortgan alyuminiy kabellar ishlatadi. Bu o'zaro haligi uylarda mahallalar shitidan shitiga tortirgani stalbalarga, lekin uyni montajga iloji boricha mana triyoshilni deb qo'yadi.
mısımla işletiş gerek. Mısı bir tarafı dostlar. Bu ancaminca montaj jarayonu da köp uyakı biyakı oynasa sınmaydı. Ondan hem kegin birbiriye ulangan joyda zemekayna bo'lmaydi. Bilasizlar alyumin köp hazır instrumentlarni nimaki bo'lsa hammasini vilkasi ham mis, köp narsasi misdan. Ha alyumin sim quladi qo'yilgan joyga uni ulasangiz, alyumin bilan mis o'zaro ximiyaviy reaksiyaga kirishib, u yerda zamkayna bo'ladi, o't chiqadi, qiziydi, yonadi. Shuning uchun iloji bo'lsa ham yo'g'iz mis kabeldan qilsangiz, xullas men bu uyda egasiga aytdim, faqat mis kabel ishlatadi. Bo'lmasa meni soham emas, to'g'risi bu. Meni soham shu addacha qilib quruvchilik qilish, elektrikani misol tushunganimcha o'zimga yarasha fikrim bor elektrik sohasi bo'yicha. Shuning uchun bilganlarimcha tavsiya beryapman. İloji bo'lsa mislim ishlatinglar do'stlar. Gofraga o'ratinglar obязательно. Keyin do'stlar, yana bir narsa. Hozir keyingi videorolikimizni iloji bo'lsa men pastda ko'rsataman. Davomini. Mana do'stlar, bu hozir lesnitsamiz. Boshida do'stlar, bu pastda birinchi etajimiz hali sizlar ko'rsatmadik. Bu yerda peregorodkalarni urgan vaqtimizda peregorodka o'zi bu yerga shlakoblok urilgan. Peskoblok razmeri 20 sm ga 20 sm. Eni bilan men bo'yini aytayapman. Do'stlar, sizlarga 20 ga 20 deb. Xo'p, ular stenamizni peregorodkamizni qalinligi 20 sm. Biz hozir bu yerga pashti 18 sm'ga kvash gipsokardon profilda anaqasi bor. Qo'yganini ichkarisiga kirgizib shunaqa joyga tashlab ketganman. Sababi leslitsani oldiga bu tarafga yo suvniyer yo bo'lmasa bir dekorativni ichiga narsalar qo'yish uchun usti stiklanli bo'ladi. Ichiga shunaqa qo'yib ketganmiz. Obязательно lampochkalarga svet tashladik. Ichiga освещение berib turish uchun. Bu yer paka yopganim yo'qman. Bu pastda birinchi etajdagi sanuzellarda tepasi xullas ikkinchi etaj plitasi bilan birinchi etajda sanuzellarning tepasi. Agar buni polni ochiq qilganimizda o'ta ich balat bo'lib ketar, shuning uchun yopib tashaganmiz. Buni ham ichiga orqasiga zadvijnoy eshik qo'yamiz. Yonboshga ochiladigan qilib oldiga stiklanni qo'yib ichiga suvnelar qo'ysa bo'laveradi. Bu ne yap kadimi halatlar ki güde yani vali kereyle halat. Asasa bunun içinde işitim yok. Burası da bunun içinde şu kabel. Kabeller buluşu mümkün. Şu halas. Korangı iken hazır bir yer. İçi de lanmış kesiyor dostlar. Hop. Bir yerde görseydi dostlar. Lesnese'ye çıkışta hem elektrikli kabeller taşlattık. Sebabı bu yerda ham bilsangizlar shunaqa svetlar bor. Babichkali, kapalak, kapalakli shaklini beradi, yo'qsa yulduzchani shaklini beradi. O'zi svet, lekin devorda shunaqa rysunok figurada yonib turadigan svetlar bor. Shuni lesnitsaga chiqish joyiga qo'yamiz. Mana bu birinchi etajimiz do'stlar. Birinchi etajda ham polni elektrika montajlari qilib bo'lindi. Bu yerda muskoshkinskiy tualet, 3 ta kabinka bor, karaoke kabinka bo'ladi. Uje bu yerga ham pajarnik datchiklarga polni kabellarni tashlab qo'ygan. Svetlarni hammasini tashlab qo'ygan. Shunaqa do'stlar. Xullas do'stlar, mana bu yerda birinchi etajimiz shita addelni, ikkinchi etajimiz shita addelni. Asosiy kabeldan kelayotgan kuchlanish to'kdi. Ikki etajga addelni bo'lganmiz. Birinchi etajda uzun shiti bor, ikkinchi etajda uzun shiti bor. Agar siz uyingizda bo'ladigan bo'lsa, addelni birinchi etajga, masalan, addelni hammasini bitta qilishingiz mumkin. Endi prosta bizda bu yerda ishlanish ko'pligi uchun
Toçka köprü için adilen değil böyle bu et ikinci etajda üzerine ne görürsük ya uzun şey geçiyordu birinci etajdaki üzerine şey diye. Bunu hamasını bitti ki terbiye hemen doğdu yok dedim. Ben adilen değil kabul etsen dedim. Sababı eğer bitti getirirse, bitti getirirse. Yok, şiddet öteki top getirdi. Yapılması non kulaylı tutturadı. İkinci derecede beraber bir halı da sırf ahtama taşısı birinci derecede çıkıp şu ötürüşke yapılması. Uşu üçte tuttu tuçuk yani bitti kabildi ama barışke doğru kep kaladı. Şunun için dostlar adilini tarttırdık. Ve yine dostlar ilacı barışı itibar verip koyular. Şuna pribor, elektrik küçüğün küçülersin teşhir edin pribor. Şunu da teşhir ediyorsam dostlar, primi hazır biz geçitten transformatordan kep durgan kabelimiz daha sonrası glanlı kabildi. 320 watt, 280 watt bir yerde türüyor bazını. 320 watt gösterdi, 280 watt gösterdi. 340 watt küçülenmiş bor, her bir fazada. Endi birisi de 3 bazanı, bir bazasını rozetka gibi buldu, bir bazasını asfişeyne gibi buldu, bir bazasını yana başka güçlenişlik narsalar gibi bölüp verdi. Prosta dostlar, öz ilaç için böyle koyuyla ilacı var ki, glanike yani şitke, respiratı dönünün karabka deyip verdi. Hulas bölün, asasın kirliyken küçüldü, bölü veredigen karabkadan aldın. Stabilizatör koyuş gerek, abizatilini. Sababı. Nima desam bo'ladi? Transformatordan keladigan addenni tökishlanishdagi tökis u balat past bo'lishi mumkin. Shu holatlarda sizni yuzdagi texnika jihozlaringiz kuydiradi. Bu aniq narsa. Hozir men o'zi bir ikki marta shu yerda shurpoyevorma zaryadkasi kuydi, lampochkalar kuydi. Şimdi oyladım bir yerde töküyor balan bolsa gerek de oyladım da ki elektrik açsam şuna kınarsa dedim tök bir yerde bala şekilli desem kolu dege priboru varlığı yıkaramazdan. Lakin işini cüde akurat ne kılarken bilmeyin az gün eti barsu dili buldu mu? Ya dedi işlete uğur dedi. Lakin özünü priborunu alıp özüm için tekşirip bilip boydum. Bu yerde hazır bizde 340 watt 320 watt tök var. Küçülen işte. Yani normallik kuchlanish bo'lishi kerak 220 vatt. Chunki hamma texnika, texnologiya, qanaqa uy jihozlari hammasi 220 vattga moslashgan. Shuning uchun do'stlar, stabilizator hozir zakaz berganmiz, kelsa elektrik chaqiraman, shu yerga o'rnatib beradi. Bu bo'lmasa chunki hozir bu yerda bilasizlar, kafe, restoranlarga qo'yadigan katta konditsionerlar, ular juda o'zi qimmat turadi. Agar u kuyib qolsa, o'sha oddiy bir kichkina e'tiborsizlikda kuyib qolish ehtimoli juda yuqori. Endi yana do'stlar nima haqida aytaman sizlarga. Bu kabellar addinlardan top-top pul yozib tashlab ketdi. Buni bu haqida keyingi videoligimizda bir rolik qilamiz, mavzu qilamiz. Bu signalizatsiya pajamniki, datchik dvijeniyalar. Bularda xullas elektrik anshita shu yerda. Plombayamız ostida hozir ikkinchi daraja chiqqan plombayamız ostida datchik dvijeniyalar shu yerda qani kabellarimiz kameraniki ha mana kamera kabellari bular hamma ikki etajda tashqari fasadlarda kamera hammasini apparatura shu yerda bo'ladi lekin bularni tekshirib turadigan tochkasi barimizda bo'ladi shunaqa do'stlar barda bitta monitorda kamerani tekshiradi, boshqa bitta o'zining apparaturasini o'rnatib beradi. Pajarnik, datchik dvijeniyalarda xonani issiqligini shular tekshirib turadi har bitta xonani. Shunaqa do'stlar. Iloji boricha ehtiyot choralarini ko'rish kerak. Uyqurmoqchi bo'lganingizdan keyin, pul sarflaganingizdan keyin ehtiyotsizlik oqibatida har xil holatlarga olib kelishi mumkin do'stlar. Mana shu biz obyektimiz shu yerda xudo xohlasa sizlar bilan birga bitiramiz nasib qilsa. Yana elektrika. Xullas do'stlar, bu yerda bu hozir qora plita, qora turibdi nima ekan bu deyayotgan bo'lishinglar mumkin do'stlar. Bu eski plita
Nariga Rigalimizni nariyog'ida futbolni yangi plita bosganmiz. Bu yog'iga eski plita olib kelganmiz. Chunki bu yerda o'zida eski garaj zdaniyasi bo'lgan. Shu garajda eski plitalarni ishlatib olgan deganda bo'pti deb turib, shularni yopib tashlaganman. Lekin bitta minus tarafi bor. U kraskalar maslenli bo'lib, izvyaska bo'lib juda yomon bo'lib ketgan holatda. Xullas uni bolalar bir iki kun tozalashdi, baribir ideal holatda tozalanmadi plita. Shuning uchun men buni qoplab tashlashga qaror qildim. Birinchi etajimiz patologi girlyanda bo'ladi. Bu girlyandani osnovaniyasi har xil o'ziga yoqqan svetga qilib qo'yishingiz mumkin. Men hozir ideya bo'yicha buni polni qora svetga bo'yab tashlaymiz patologini. Shuning uchun hozir qora mato tortib tashladik. Juda ham shunaqa nima desam bo'ladi. Asosan buni fasadlarga ishlatadi. Sizlarga ko'rsataman do'stlar. Do'stlar, asosan shunaqa mato. Buni yirtib qo'lingizda ham yirta olmaysiz. Qachada qiyishingiz mumkin. Shunaqa bir pishiq mato. Shundan polni hozir ikki qoplab tashladik. Endi buni ustidan fulizatorda polni chetlarini hamma yog'ini kesib tekislab olgandan keyin polni kraska urib olamiz. Shtobi tepadagi agar uni biz tepadagi eski plitani tozalab Tozaladik. Prosta bolalar 2-3 gün qiylandi, lekin ideal darajada bo'lmadi. Ko'nglimdagidek tozalanmadi. Endi bu ko'ngildagidek tozalanmagandan keyin ustiga narsa qilsam u turadi, adelkasi bitguncha turadi. Undan keyin yana ko'chish boshlanadi. Chunki tagidagi maslinni kraska, izvyaska, oqaylar u hech qanaqa sizga beton bilan yaxshi mushni bo'lib ko'ngildagidek turmaydi, xullas. Shuning uchun biz buni qoplab tashladik. Endi bunun üstüden polni stifulizator kraska uvarsak, doğrusu ideal horatda bunun için de mato yapıştırılganligi hiç qanaqa bilinmaydi. Girlyandan ostida. Nar tarafta zavodskoy yangi bitonimizni bunu qoraga özümüz boyab tashlaymiz. Shunaqa dostlar. Hozir men sizlarga kabelni ko'rsataman dostlar. Mana triokshilni misdan qilingan kabelimiz do'stlar. Iloji bo'lsa men buni ham baquvvatlarini misol elektrikka obichni qanaqa qalinlikda kabel ketadi desam, mana qa diodi undan iloji bo'lsa yaxshirog'ini olib berdim. Kitobi bu pis ketgandan keyin bu yerda ishchi egasi mana o'zbeklar kelib mana qa ish qilib ketibdi, kartistvasini o'ldirib ya bo'lmasa aytmagan demasin deb iloji boricha kachsunni qilib berishga harakat qilyapmiz do'stlar. Shunaqa. Videomizni oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar do'stlar, ozgina bo'lsa ham foydali sizlarga ma'lumotlar berdi deb o'ylaymiz. Yoqqan bo'lsa like bilan bizga videomizni baholab qo'yinglar, kommentariy yozib qo'yinglar. Yana bir narsa, agar bu videomizni elektriklar ko'rsa, ozgina o'zingizlarni maslahatingizni yozib qo'yinglar kommentariyaga. Hozir bu yerda razvedkalariga 25li avtomat qo'ydirganmiz. Asvishenalariga 16lik avtomat qo'ydirganmiz. Xullas elektrik bilan maslahatlashganimizda iloji boricha dedi. To'kdi, ishlatishiga qarab turib dedi, avtomat qo'yish kerak. Agar dedi razvedkalaringa dedi kichkina avtomat qo'yib qo'ysang dedi 15li 16li qo'ysang dedi u dedi ozgina dedi nagruzka tushishiga tashavoradi dedi. Lekin bir tarafdan do'stlar, meni fikrim avtomat ozgina bir kabeldagi yo bo'lmasam shu razvedkadagi o'zgarishga reaksiya qilish kerak. Sababi agar u kuchli avtomat qo'yib qo'ygan taqdirizda bu yerda razvedkes yo bo'lmasam vilkes qizib, oqib, erib yonguncha u avtomat tashamasa uni avtomatni keragi undan primogir ulab qo'yganingiz yaxshi. Shuning uchun iloji boricha avtomat uni meni bilishimcha avtomat qancha kuchlanish pastroq bo'lsa reaksiya shuncha ko'p bo'ladi. Misol 30lik, 32likka qaraganda 25lik, 16liklar ancha chustvitelnosti baland. Shuning uchun elektriklar bo'lsa ichimizda videoda ko'rayotgan
kommentariyalarga yozib qo'yinglar. Videomiz haqida fikringlar bo'lsa, endi biz professional elektrik emasmiz. Qo'ldan kelgancha kommentariya qildik video deb o'ylaymiz. Video davomida yo bo'lmasa shu ish jarayonimizda qo'yilgan kamchiliklar bo'lsa, stabilizator haqida iloji boricha fikringlar bildirib qo'yish kerakmi? Yo kerak emas mı elektrikimiz aytganda elektrikimiz aytayapti kerak emas deyapti. Men unga aytdim bu yerda hamma narsa, hamma jihozlar 200 vattga moslashgan bo'lsa, bu yerda 300 vatt to'kib turgan bo'lsa razvedkada. Senga nima bo'lyapti dedim. Bu dedim kuyib ketadi u. Meni fikrim misol professional elektrik emasman, lekin ahli me deyapti oddiy led lampochka qizib turibdi. Oddiy led İçinde onun ki sxeması var xalas onun içinde spirali yok adı yaşı. O yanı türüptü görürken bu şeyle. Prost içinde sveti diyot var, sxeması var. Aşağı olatı kızıp geti yaptı bu. Şunu yapsın bu olsam bu benimce hala oku yanım yok. 150-100 watt gelmiş yanılsa gerek bu svet. Lekin 320 watt'ı yanı türüptü. Lekin benimce uzak kabağım ediyor. Koy yanımız gibi bir hafta oldu. Lekin adı spirali lampçkalarımız sovetskiyle. Ular bir pasta kol yaptı. Bunu koy yani bir hafta oldu. Bunlar da işleşki iki yıl garanti verirdi. Benim için bu bir ay gibi olmasa gerek. Yani şu kızıştı işlet dursa. Bu yani bu yetip geldi. Şunun için stabilizatör zakası verdik. Stabilizatör ama hazır şu yerine bir sonda da geldi. Yani stabilizatör koy verirken. Ne iş buldaydı? Bir yerde buluyor. 250 bin tenge dedi. Bu da yani dostlarım buladı. 250 bin tengesi. 250, 500, 500, 650 dolar degani dostlar. 650 dolarga mana obyektga yetadigan qancha 10 ming kilovatt dedi. 10 ming kilovattli stabilizator. Stabilizator haqida ma'lumot beringlar, elektriklar. Kommentariya yozib qo'yinglar. Sababi hozir bu kafeda o'zingiz zdaniyaning ichi 300 kvadrat, 2 etaj. Endi bu yerda nagruzka asosan shu har bir etajda ikkitadan katta konditsioner turadi. Tepada ventilyatsiya turadi. Undan tashqari kichkina razvedkalar, svetodiod, shunaqa narsalar var. Undan tashqari tashqariga kuxnyasini quramiz, ozgina kullansisi. Shunga ham bizga aslanoy kuxnyadan nagruzka tushadi. Kuxnani ham stabilni to'kdi, rasxodini ushlab turish uchun bizga kerak. Agar u kuxnaga misol kuchli duxovkalar boshqalar qo'ysa ular ham misol kuyib ketishi mumkin. Shuning uchun qanaqasini olish kerak, necha ming kilovattli kerak. Shular haqida yozib qo'yinglar. Men prosta magazindan surishtirdim. Shunaqa 10 ming kilovattligi normalni bo'ladi dedi. Keyin ishdagasiga aytsam bo'pti dedi, zakaz beraverdi. Lekin hali elektrikka aytsam 10 ming kilovattli normalni dedi. Lekin bilmayman elektrik o'zi tushunyaptimi, tushunmayaptimi, shunga meni boshim qattiq o'ylanib turibdi. 15 ming kilovattligim shunaqasi ham bor ekan. Endi ko'ramiz, agar u ideal darajada ishlamasa, menimcha 15 ming kilovattligiga almashtiramizmi? Ko'ramiz uni. Kanalimizga obuna bo'linglar, like bosinglar, xudo xolasi ishlarimizni ko'rsatib boramiz. Maqsadimiz o'zbek ustalarini chet elda qilayotgan ishlarini ko'rsatish. O'zbekistonga xudo xolasi borsak, O'zbekistondagi ustalarimiz ishini ko'rsatamiz. Keyin vaqti yana bir maqsadimiz uy qurmoqchi bo'lganlarga foydali ma'lumotlar berish bizning maqsadimiz asosan. Chunki yig'ib yemay ichmasdan pul to'plab uy solasiz, lekin uyingizda ozgina kichkina qo'ygan xatoda bugun hozir biz sizlarga ko'rsatgan narsalarimiz aynan shu xato kelib chiqadi, xato oqibatda kelib chiqadigan sabablar. Shu iloji boricha chustvitelni avtomat qo'yish kerak. Unaqa kuchli avtomat qo'yib qo'yib turib, qachon kabeliz yonib erib ketganda u avtomat tashlasa kerak yo'q. Kamiga iloji boricha kuch, aynan nagruzka tushadigan tochkalarga addenni kabel tashlang. Bu ikkinchi masala. Keyin iloji boricha kabelni ichiga gofra kiydirib keting. Devol ichiga u shu kabelingizni ko'mib tashlasangiz u yetarli o'zi. Lekin uje devol ichida kabelingiz qolyaptimi? Iloji boricha har bir tochkaga addenadan qilib qo'ying. Agar bitta tochkaga yoki 3 ta tochkaga yoki bitta tochkaga bitta kabel olib kelib qo'ysangiz, u kabelingiz yerib ketsa, uje boshqatdan yana montaj qilish kerak. Iloji boricha bitta ish qiling, ekonom qilib qilmasdan
sizge bu 50-60 yıl, 100 yıl nevereleriz geçe yetkin çok hizmet kısın. Dostlar, hamileler sağ salamat bolilar. Videomuz az yine çözülüp yetti. Çözülüp yetken ekonomi faydalı misal. 15 milyon için 20 metli video bası, 20 metli video için de kereli nasalarda olduğular da bolilerimiz dostlar. Aman bolilar, sağ bolilar, salamat bolilar, kanalımızı kollab bolilar. Patpisası like bulan. Başka iş hiç demek edemez.